O'ziga ishonchni qanday orttirish mumkin? Juda ko'p insonlar o'ziga qanday ishonchni orttirish ustida tinimsiz ishlashadi. Hozir men sizlarga 3ta o'ziga ishonchni orttiradigan usul haqida aytib o'taman. Birinchi usul. O'zingizga xato qilishga ruxsat bering. Qancha inson ko'p hayotda xato qilsa, shuncha muvaffaqiyatga erishishi oson bo'lar ekan. Chunki u boshqa insonlarga qaraganda bu yo'lni o'tagan va bu xatolarni bajarganligi uchun o'ziga kichkinagina zametka qilib qo'yarkan. Ikkinchi usul, hayotda juda ko'p yangi insonlar bilan tanishing. Qanchalik yangi insonlar bilan tanishish o'ziga ishonchni insonni orttirishiga sabab bo'ladi. Uchinchisi, oddiy kichkina usul, juda ko'p kitob o'qishga harakat qiling. Menimcha bu qiyin narsa emas. Albatta, bu kitobni o'qiganingizdan keyin kimgadir aytib berishga harakat qiling. Va siz borgan sari o'zingizga ishonchingiz ortib boradi. Sababi siz oddiy insonlarga qaraganda nimadadir muvaffaqiyatga erishishni boshlaysiz.